boshlanganida men o'zi bolnitsada bo'lganman. Kasalxonada davolanayotgandim, o'zi telefon qildi. Bizga o'zi o'sha doktor aniq qilganda siqilish mumkin emas dedi. Qaynchisi gastritim bor, o'sha bularni qanaqa qilgandan keyin nima deydi, ani sog'lig'i anaqa bo'lib 5-6 oy ancha yurdim o'sha doktorni, doktor qiynalib oshqozoni anaqa bo'ldi, kechasi ham uyqu bo'lmay, odam qo'rqib ketdi, bular uyga kelib mana shunaqa bo'ldi degandan keyin nima bo'ladi endi, qamab qo'yadimi? Rosa odam qo'rqib kechasi bilan anchagacha uxlolmay rosa ani nevropatologlarga qatnab anaqa qildi. Kitobni 2012-yilda adashmasam, shu 2012-yil internetda shu kirib saytga kirib o'tirganda shu ziyovuz.com degan sayt bor ekan, ziyovuz.uz bilan ziyovuz.com bitta sayt ekan, ikkalasi onani kitoblarini degan joyi bor ekan, o'sha kirib kitoblar har xil bor ekan, bir 10-15 ta kitob degan turimga tashib yubormoq o'sha paytdan. O'shalarni ichida shu Islom ikki o't orasida degan kitob ham bor ekan. O'tdi o'sha asosiy mavzu o'sha ikkita narsa to'g'risida yoritilgan o'sha missionerlar harakatlari bilan shu Buxoro degani qo'zg'olon to'g'risida yozilgan. Shu o'shalarni o'qidim bo'ldi. Keyin nimadir bo'ldi, o'sha telefonimda o'qib yuraman deb 4 ta 5 ta kitob tashib oldim. Shu o'tib-o'tga borganda bo'sh vaqt bo'lsa, bekor turganda o'qiyman deb o'sha kitoblarni orasida bu kitob ham bor edi. Shu o'qib yurdim. Sudlangan degan nomi endi hamma biladi, odamlar boshqacha qaraydi, boshqacha munosabat bo'ladi hamma joyda. Ishga kiraman deganda ishda ham, ko'cha ko'yda ham, boshqa joyda ham haqqa borsak ham endi chiqib keladi-ku hamma. Misol uchun Aliga topshiramiz, ani o'sha chet elga ketaman, boshqa joydan, hamma joyda chiqib keladi, albatta u salbiy ta'sir qiladi.